vaksina ixtirochilariga ko'ra, sinovda qatnashayotgan bir ko'ngilliga yangi vaksina salbiy reaksiya bergan. AstraZeneca farmatsevtika shirkati va Oxford universiteti vaksinasi shu paytgacha sinovning birinchi va ikkinchi bosqichidan muvaffaqiyatli o'tgan va uchinchi bosqichda Britaniya, AQSh, Braziliya va Janubiy Afrikada 30 ming odamda sinab ko'rilayotgan edi. Matbuotga sizib chiqqan xabarlarga ko'ra, vaksina Britaniyadagi bir qatnashchida yallig'lanishga sabab bo'lgan. Shuning uchun vaksina sinovida odatiy tanaffus e'lon qilingani aytildi. Endi mustaqil komissiya sinovchining kasalligiga vaksina sabab bo'lgani yoki bo'lmaganini o'rganadi. Ixtirochilar yangi vaksina ishlab chiqishda xavfsizlik birinchi o'rinda turishini, shuning uchun ham bunga yillab vaqt ketishini aytishadi. AstraZeneca va Oxford universitetining koronavirusga yangi vaksinasiga butun jahonda umid katta. U birinchi bo'lib bozorga chiqadigan xalqaro tan olingan vaksina deb ko'rilayotgan edi. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotiga ko'ra, hozir dunyoda qariyb 180 vaksina sinovi ketyapti. Hozircha birortasi ham klinik testlarni nihoyasiga yetkazgani yo'q. Ammo Rossiya va Xitoy o'zlari ishlab chiqqan vaksinalarni sinovning 3-bosqichisiz o'zlarining odamlarda sinashni boshlaganlar.